Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hurmatli obunachilar ve kanalımızın mehmonlari. Bugün haftaning shanba kuni, 29-yanvar 2022-yil. Bugungi videomuzda stol ishlab chiqarish haqida bo'ladi, ya'ni turbagiplar. Kimgadir masalan turbagip stanoklari kerak bo'lsa, hozir to'liq ma'lumotni beramiz. Yana ham to'liqroq ma'lumot uchun ekraningizda ko'rib turgan telefon raqamlariga aloqaga chiqib, bemalol to'liq ma'lumotlarni olishlaringiz mumkin. Ushbu turbagiplar narxlarini ustakamiz o'zi aytib o'tadi. Mana, xolasangiz mana bunday fason, xolasangiz mana bunday fason. Bundan tashqari yana bir ustakamiz yetishi bo'yicha 200 xilgacha narsa ishlab chiqarsa bo'ladi mana shu turbagip stanoklaridan. Mana hozir mana belanchaklar ham xuddi mana shu stanokda yasalgan. Bu hozir o'sha bitta ko'rinishi, bundan tashqari belanchaklarda bir 5-6 xillari bor. Ularni ham yasasa bo'laveradi. Ya'ni stanokni olasiz. Sizga shu narsalarni yasashni bir hafta davomida o'rgatib qo'yish ichida. Hozir mana akamiz Toshkentdan kelib, o'rganib olib ketishyapti. Kecha suhbatini olamiz. Hozir mana birinchi ustakamizdan intervyu olamiz. Ya'ni stanoklari qanchadan qanchagacha qanaqangi mahsulotlar ishlab chiqarsa bo'ladi. Hozir ustakamiz o'zi yoritib beradi. Assalomu alaykum. Ustaga yaxshimisiz? Tuzingmisiz? Mana shu mikrofonchani olib olasiz. Ovozingiz tiniqroq chiqadi yana ham. Ustaga, bu yerda stanoklar, turbagip stanoklari. Bu qanchadan qanchagacha bo'lyapti hozirgi narxlari? Endi hozir kundagi narxi bu stanogimizda interminasyonu tayyorlab berdik. Razmerlari vobshi. Aha. Qoliplari, o'rgan. Qoliplari hamma yo'q. Narsasi ichida bo'lgan. Mana bu kachelalarni razmerlarini ham ko'rsatmasini qilib beramiz. Aha, aha. Endi buni materialiga qarab, misol uchun, diametrini kichikroq ishlashimiz mumkin yoki bo'lmasa, yuqoriroq materialdan ishlashimiz mumkin. Biz qo'ymasdan tayyorlab beramiz. Ofisiga stanogida turi 8 million so'mdan buyon 30 milliongacha bor. Ha ha, holatiga qarab. Ha, elektrik variantini ham qilib berasizlar-a? Misol uchun, arabalarga ruchka chiqarmoqchi bo'lsa, unga ham tayyor beramiz. 25 yillik rastgele qalin metallarni qayirishga. Aha. Hozir bu komplekt 14 million dedingiz-a? Qaysi-qaysilar? Buni ko'rsatib bera olasizmi? Mana shu ikkala bitta stol, aha. Uchinchisi. Endi buni soch o'rganganini kelsa biz o'rgatamiz. Dastlab boshiga 20 xilini o'rgatsak, 20 xil turdagi stolda o'zi. Aha. Soch detskiy kachelar, boshqa uylarga ishlaydigan, ayanchiy qo'yadigan, hozir mayda chudalari bilan birinchi 40 xil turdagini o'rgatamiz. Qolganini YouTube 3-4 oy ishlagandan keyin qo'shimcha qo'shib ketaveradi. 100 xildan ortiq mahsulot qilsa bo'ladi. Ha, ha. Tushunarli. Bizdan istana bo'lgan bolalarga yangilik Telegram kanalımız var, özümüzden stanoğan şagirdler var, hem de siz birbirinizde birbirine tadışken kılıp yordam verip gelin öğrendim. Yengilik çıkarsa, kim yengilik yerip kim grupta geçeseydi, rezimler çekirdiler geçer. Şunarlı, yakışı zor. Şimdi benim bu şey stanoğan bende sizden ha? Sizden oğan bende. Bana mesela benim telefon kılışı yaptı. Bitti ilk tek yeri yaptı. Ben o bar vergen de stafka yok. Mesela o şey, ne dedi? Ustalarla aloqaga chiqishib, bir-birimiz bilan podishka qilib, xudo xolasa. Sizdan Samarqanddan so'raydigan bo'lsa, Samarqandda o'sha kanalda shogirdimiz bor. Ismini aytib, "Polancha aka, mana shu odamga tayyorlab beramsiz. Olib so'rganimga mingdan bo'ladi. Bu shogirdga ham o'zini viloyatiga o'zini mashg'ul qilib beradi." Ha, gap yo'q. Yaxshi, zo'r narsani o'ylab topsiz. Ha, ha. Yaxshi, rahmat. Kim bular masalan necha hafta o'rgatiladi? Qo'ldan kelib qolguncha? Ha, endi bu odam 3 kunda o'rganyapti. Aha. Shu narsa hozir ishlab ko'rgan. Bir bo'lsa 20 kun yuryapti. 20 kun yuryapti. Turgan bo'lguncha stanogini tayyorlab qo'yamiz. Tayyor holatda o'zimiz stanogida ham ishlab ko'radi. Turgan bo'lgandan keyin beramiz stanoglarni. Chala o'rgansa bermaymiz. Chala o'rgansa bermaysiz. Sabab ishlab chiqargan mahsulot sifatsiz bo'lib ketib qoladi. Sotishga qiynaladi. Ha, ha, ha. Masalan, o'sha yotog'i, yeb ichishi qanaqa bo'ladi? Masalan, 20 kun o'rganadigan bo'lsa. Ular bespulat. Ularsa o'sha hamma stanokda olgan pulini ichida. Yotog'i, yeb ichishi hamma yo'q ichida. Keyin masalan ustalar masalan adashib ketib qanaqadir menga o'xshab yanada noto'g'ri svarkov apparat olish yoki noto'g'ri stanoklar olib qo'ymaslik uchun ustani o'sha oladigan odamni o'zi kelsa siz hammasini nima deydi naq qilib olib berasa kerak bo'lsa. Bu yerda hozir bitta kelgan nimamiz bor, uni ko'rsatamiz. Bo'ldi. Ustaga keyin haligi yana bitta variantlar nimangiz ham bor, o'sha haqida ham ma'lumot berib yuborasizmi? Variantli stanok haqida. Ha, masalan aksiya, ha, aksiya uyushtiribsiz-ku bizga indamasdan. Bu aksiyada siz hech qolib ketdingizmi? Tugadimi aksiya vaqti?
imkoniyat cheklangan bo'lsa, misol uchun vodiy ichida bo'lsa, imkoniyat darajasi kelishtirib qilib beramiz. Qilib beriladi. Misol uchun obshiga 14 million puli bo'lsa, deylik 14 millionga istanoy bo'lsa, material olmay qoladi. O'shunda holatlarga imkoniyat darajasida nimasini qilib beramiz, ishini yo'lga qo'yib olguncha. Ishini yo'lga qo'yib olguncha. Lekin aksiya tugadi. Aksiya tugadi. Uni 1 yilgacha qilgandik. Ha, aksiya tugab qoldi. Hurmatli obunachilar, kech qoldi. Qirg'izistonimiz Qirg'izistonga ketyapti. Bunisi akamiz olishgan Toshkentga ketyapti. Ha, bu Toshkentga ketyapti. Hozir bo'ldi, akamiz o'zidan intervyu olamiz. Rahmat. Ustaga salomat bo'ling. Ustaga bitta ikkita savollar bor-da sizga ham. Maylimi axir? Ya, mayli. Qayerdan keldingiz? Assalomu alaykum. Toshkentdan. Toshkent, Toshkentdan qayerdan? Toshkent Zangiotadan. Zangiotadan keldingiz-a? Qanday topib keldingiz bu yerga? YouTube orqali, ijtimoiy tarmoqlar orqali. Aha. Aloqaga chiqib, to'g'ri keldingiz. Aloqaga chiqib. Aha. Lekin necha kun bo'ldi kelganingizga? Kelganimga 1 hafta bo'ldi. 1 hafta. Ha, hozir qo'ldan keladiz. Ha, nasib bo'ldi. Nasib bo'lsa, xudo xolasa. Hozir stanokni qanchaga oldingiz aka, sir bo'lmasa? Endi stanokni o'zini. Nasib bo'ldi. 13,5 millionga oyoqlab qoldim. Ha, 13,5 millionga oldingiz, shu 1 hafta urgandingiz, yeb ichish yotog'i hamma yo'q bilan ta'minlandi. Ha, ha, yaxshi. Endi xudo xolasi Toshkentga borsangiz, ishlab chiqarishni boshlaysiz-a? Nasib xudo xolasi. Nasib qilsa, ha, ha, yaxshi. Nima dedi? O'zingiz fikrlaringizni aytib qo'ying, masalan, kimgadir kerak bo'lsa shunaqa stanoklar. Endi sal ustachilik bo'yicha tushunchasi bor odamlar, unda qiyinchilik joyi yo'q. Qiyinchilik joyi yo'q. Kelib o'rgansa bo'laveradi-a, masalan. Ustachilikdan bilmagan odamgacha. Ustachilikni bilmagan odam yo'q, endi kelib ko'rib qiziqsa, qiziqqan odam qiladi baribir. Qiziqqan odam qiladi. Qiziqqan odam qiladi. Ha, ha. Qiyinchilik joyi yo'q. Ha, ha. Tushunarli. Xizmatlari bor, hammasi rasmiyda bor. Hamma yo'g'ini o'rgatishadi. Noldan boshlab. Noldan boshlab. Hozir masalan 1 hafta yurdim deyapsiz. Necha xil stol turgandingiz? 5-6 xil bo'lib qoldi. 5-6 xil qo'lingizdan keladi. Oyog'i endi o'zimiz ideya chiqarib nima qilib? Ha, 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 yaxshi, yaxshi. Ustaga xudo xolasi ishni boshlasangiz, bir borib syomka qilib, chiroyli qilib reklama qilib beramiz. Salomat bo'ling. Mana hurmatli obunachilar, bu ham bitta nima deydi, Ibrohimjon shogirdlaridan bittasi edi. Bundan tashqari yana 3-4 tasi boshqa ustaxonada o'rganyapti ekan. Ya'ni ukasining ustaxonasida. Kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar, adresni eslatib o'tamiz. Farg'ona viloyati Bo'yda tumani, Kamin Terin. Oldingi nomi, hozirgi nomi Dehqonobod qishlog'ida syomkamiz bo'lyapti. Lokatsiyasini Telegram kanalimizga tashlab qo'yamiz. Hozir ustakamizdan qancha daromad qilsa bo'ladi, shu haqida to'liqroq syomka, video syomka qilamiz. Ustaga bu biznesni boshlagani qancha mablag' ketadi? Opshi hamma yo'g'i bilan billar. Svarka apparat, kompressorlar bilan billar. Minalmasdan bemalol qilaman desa, shu 30 million bo'lsa, 30 million bo'lsa, mazza qilib ishlaydi. Mazza qilib ishda zakoniy boshlab oladi. Oshchasi bilan bo'ladi. Ha, agar bunday nonroq qilib chiqaman desa, o'sha 20 million, 25 million bilan boshlasa bo'laveradi. Значит, aha, tushunarli. Keyin masalan, bitta belanchaga mana shu qanchaga tayyor bo'lyapti hozir? Buni bitish holati 170 ming so'mga tayyor bo'ladi. Bitish holati 170 ming so'mga tayyor bo'ladi. Sotilishda qancha foyda qoladi masalan? Buni sotyapmiz, 350 ming sotyapmiz-da. Ha, 350 ming so'm, ha? 350 ming so'm. Bitta bilanchada qancha qolyapti o'shanda? 170 ming so'm. Shunaqa. Ha, pashti tengma teng. Shunaqa bo'lib qolyapti. 150 ming, 50 kelikda. Ha, 50 kelik. Bilanchada 50 kelik qoladi, detski stolchalari bor. Aha. Boshqa hali nima turlari bor? Hamma chiqaryapti turgan stoldan ko'ra boshqacha yangilik qilinsa o'shanda yaxshiroq daromad. Yaxshiroq qoladi. Ha, bu belanchakdan ko'proq qolgan sabab jiccha mehnati ko'proq. Mehnati ko'proq, aha. 100 ming so'mga sotadigan mahsulotimiz o'zi asl tayyor bo'lish 30 mingga bitadigan narsalar ham bor. Uni kelganda tushuntirib beraman. Kelgani, ha, bular hozircha sir saqlanadi. Tushunarli ustaga. Keyin masalan stol ishlab chiqaramiz. Bir komplektidan qancha foyda qoladi masalan 8 talikda oladigan bo'lsak? 6 talikda eng osoni. 6 taligida hozir kunda bizni bu yerda 150 ming. Bir donasidan 150 ming. Optim sotsam yo dona ber. Ha, optimga 150 ming. Agar dona bersasa ko'proq qoladi. Endi hamma viloyat tarixida biz 8 ming optim bersak, Namanganda 1 million 300 ming. Ha, Namanganda 1 million 300 ming. O'zimizga yaqin. Yaqinda boshqa 1 million 200 ming. Ha, ha, ha. Shu bizni territoriyada 150 ming. 150 ming. Tashqariga chiqsa narx balasi. Narx bo'laveradi. Ha, ha, tushunarli. Mana hurmatli obunachilar, ustakamiz aytdi qancha daromad qolishini. Bir kunda necha komplekt chiqarsa bo'ladi? O'sha haqida ham bitta. Qiynalmasdan endi ishlaydigan bo'lsa,
Bitti adam bu üçgen plak değil mi Malat Erlora? Üçgen plak, ha. 6 tarih stosunu çıkarsa bol olur adam. Şimdi SD işle varsa 6 kent plak terlisi bular. Bitti adam. Ha, bitti adam 6 kent plak için. Hareketli tez rağ olsa. Ha ha, çınarlı. Şimdi en fast işi üçgen plakla terlap satsa, diyelim 100 bin insanla en fast bahasını sallasa 200 bin günlük ya da. 200 bin günlük. 6 milyon Türkiye'yle. Ha ha. En buna sen SD rağ. Bunda mesela aşık olurlar değil mi Allah? Çünkü 50 100 dolar satsa bular. 100 dolar. Ha, uje. Ha, yeng pesa. Ha ha. Ağanın koş pesa bular. Ağanın koş pesa bular. İlacı bas. Ha ha. Çınarlı. Rahmat ustaga. Salamat bolay. Bana hürmetli abunacılar. Buradan ki gençe yaratı verdik. Videolarımız yoksa like. Yok mesela dislike koyup. Özünüz fikrinizi komentariyada kaldırışınız mümkün. Eğer de şuna turba gibi stanoklar kerak bo'lsa, kimdir ishlab chiqmoq, stol stul ishlab chiqarmoqchi, belancha ishlab chiqarmoqchi bo'lsa, telefondagi, telefonning ekranidagi telefon raqamiga aloqaga chiqib olasizlar. Bu ustagamizning nomeri bo'ladi. Bemalol to'liq ma'lumotlar ma'lumot olishlaring mumkin. Adresni Telegram kanalimizga tashlab qo'yamiz, ya'ni lokatsiyasini to'g'ri topib kelish uchun. Mana hurmatli obunachilar, xato va kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz. Videomiz yoqqan bo'lsa like, yoqmagan bo'lsa dislike qo'yib, o'zingiz fikringizni kommentariyada qoldirishingiz mumkin.